Assalomu alaykum. Men yaqinda Telegram kanalimda e'lon qilgandim. Qanaqa qilib telefonning kamerasini kompyuterga ulash, ya'ni kompyuterda telefonning kamerasini webcam sifatida ishlatish edi. Bugun siz bilan shuni ko'rib chiqamiz. Hozir Google ga kiramiz va Carrion webcam download. Xuddi shuni mana Windows uchun va Mac uchun va Linux uchun ham versiyalar mavjud. Buni siz istagan versiyada o'rnatishingiz mumkin. Va menda hozir allaqachon o'rnatilgani uchun men o'rnatib o'tirmayman va videoni qisqaroq qilish maqsadim shuni o'tib keta qolaman xolos. Va xuddi shu appni telefoningizga ham o'rnatishingiz kerak, ya'ni bunga Arian Webcam. Webcam deb yozasiz va xuddi shu appni o'rnatib olishingiz kerak. Va men ham telefonga ham allaqachon o'rnatganman va siz shuni o'rnatib olishingiz kerak xolos. Bu juda oson va keyin siz qiladigan keyingi ishingiz telefoningizning Wi-Fi'ni yoqib kompyuterga ulash. Chunki bu webcam Wi-Fi orqali ishlaydi. Wi-Fi'ga ulaymiz. Bu telefonimning Wi-Fi'ga ulandi demak. Endi kompyuterdan webcamga kiraman. Ishlamayapti hozir, chunki men hali telefondan kirmadim. Telefondan ham kirsam, keyin u ishlaydi. O'tirganingizda quyidagi o'yin chiqadi. Unda continue ni bossangiz, u ishlab boshlaydi. E'tibor berganingizdek, mana. O'tirganingizdek mana ishlayapti. Men telefonni ekranga uladim. Internet mamul bo'lishi kerak hozir. Telefonimizning kamerasini yana istasangiz kompyuterga ulashingiz mumkin va keyin uni old kamerasini ham ulash mumkin. Old kamerasi hello, how are you? Xuddi shunda old kamerasini ham ko'rishingiz mumkin va men sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan shu edi. Bilamizdek juda tiniq. Bu nima uchun buni o'rgatdim? Chunki ko'p kompyuterlarda bilamiz kamera muammosi bor, ya'ni kamerasi juda xira va qo'shimcha webcam sotib olishning qodiroq minus jihatlari bor. Albatta financial iqtisodiy jihatdan. Shuning uchun men shuni o'rgatishga qaror qildim. E'tiboringizga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.